Cobalt mexanika korobkamizga zasronkalarini tozalab, keyingi masalamiz do'q rejimga programmalarini qilib, assobir klampirlargacha to'g'rilab beribmiz. Bunda detonatsiya holati ishlab turibdi, mashina detonatsiyada abrot yo'q, keyin bunga adna rejimga programma urilgan. Adna rejimga programma har doimgidek aytib o'taman, motorga to'liq nagruzka bo'ladi, porsillarni erigitishiga sabab bo'lib qoladigan narsalardan bittasi. Bu narsalarni oldin olgan holatda do'q rejimli programmasini yozib bo'lganmiz. Hozir mana relilarni ulash jarayonlari benzinga o'tgan paytiga zajgan avtomatik portni gazga o'tganda qaraydi. Bu yerda Nexia 3 mexanika korobkamiz ishlari bilan tanishtirib o'tadigan bo'lsak, bunda birinchi skorda, ikkinchi skorda juda ham qattiq talchoq siltash bor edi. Sibrina birdan qo'yib yuborsalar, yaxshigina siltash bor edi. Bu narsalarni o'qirib programmalarni ochganmiz. Gazini asturilkalarini qilganmiz. Hammasi idealni bo'lib tayyor bo'lgan mashin. Hozir buni tekshirib ko'rish uchun egasini kutib turibmiz. Inshaalloh hammasi tayyor bo'ldi. Kim mashinasida qanaqadir gazdan, benzindan, programmasidan qanaqadir muammosi bo'lsa, o'zingizga o'xshatadi. Mashinani tashkil qilib qo'yib, ishlarni qidirib yuramiz.